okean dengiz qo'ltiq va ko'rfaz o'rtasida qanday farq bor okean ulkan suv kengligidir yer yuzida jami to'rtta okean bor tinch atlantik hind va shimoliy muz okeanlari shuni unutmangki tinch okeanining g'arbiy chekkasi osiyo sharqiy chekkasi amerika bilan tutash amerikaning sharqiy va yevropa va afrikaning g'arbiy sohillari atlantika okeani bilan afrikaning sharqiy osiyoning janubiy va avstraliyaning g'arbiy sohillari hind okeanlari bilan chegaradosh okeanlar ichida eng kichigi shimoliy muz okeanidir u osiyo yevropa va amerikaning shimoliy sohillaridadir okeanlar ancha chuqurdir ularning o'rtacha chuqurligi 5000 metrgacha yetadi ammo ularda bundan ham chuqurroq joylar botiqlar bor marianna botiqligining chuqurligi o'n bir ming yigirma ikki metrdir u yerdagi eng chuqur joy hisoblanadi dengizlar ham ikki turga bo'linadi ichki va tashqi dengizlar ichki dengiz qit'aning ichkarisida tashqi dengiz esa qit'a bilan tutash bo'ladi shimoliy dengiz atlantika okeaniga tutashdir demak u tashqi dengizlar sirasiga kiradi ichki dengizlarga o'rta yer dengizini misol qilib keltirish mumkin qo'ltiq va ko'rfaz so'zlari o'zaro ma'nodosh ko'rfaz so'zi ko'proq ishlatiladi odatda quruqlik ichiga botib kirgan yanayam to'g'rirog'i uch tomoni quruqlik bilan o'ralgan suvlik shu so'zlar bilan ifodalanadi biofra va fors ko'rfazlari shular jumlasidandir qo'ltiq va ko'rfazlar suvi unchalik chuqur bo'lmaydi bu tabiiy dengiz tubi asta sekin ko'tarilayotgani sababli ko'rfaz bir kun kelib quruqlikning bir qismiga ham aylanishi mumkin xaritadan dengiz ko'rfaz va qo'ltiqlarni bemalol topish mumkin